Barcha assalomu alaykum. Sizlar bilan Harorat ham bo'ladi. Bugun biz Adham bilan ikkinchi fasl ikkinchi qismini olamiz. 99 Night'ning. Adham, ko'proq ovqat olib kel. Minoraga, bizni minoraga chiqdim. Qanaqa minora? Ha, birinchi qismida bosib olgandi-yu. Ha, buni egallab bo'luvdi-ku. Ha, Ha, avvalgi qismda Adham baqirib bo'lib ketdi. Hamda lekin biz yana bitta aptechka ishlab oldik. Aptechkangga uray. Meni aptechkamni ketirdi. Ha, lekin sen ham biz men ovqat olmoqchiman. Sen Yo, bandaj topdim. Ha, men senga Livanya beraman, sen menga qurolingni berasan, mana bu. Ket, yo'qol. Spear, spear. Yo'q dedim. Ha, almashu. Yo'q. Bitta pistolet narxiga bitta spear. Ket, yo'qol. Ha, Ya, trener kelmadim. Ha, trener bugun kelmaydi-da. Unda bola qutqaramiz uchta. Hozir ikkita. Aptechka olib olaman o'zim bilan bitta. Va ketdi. Adham. Men esa bular o'ldashga shaylanishga. Chunki Nima? bizda Ketdik. ovqat qolmadi-da, bizda ovqat Ha, qolmadi. Rostdan lekin Adham, it, sen ovqat topmayapsan. Ovqat ovqat topyapman, ketiryapsan. senga hattoki nima topdim de. Nima? Bu topdim. What the hell, bro? No, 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 no dedim. Menga spearni Yes! Skibidi dam dam dam. Yes! Skibidi dam dam dam. Mana shu yerga chiqib urish eng oson usullardan birisi. Hammasini hibsdan qoldiraman. Bitta zarba va tugaydi. Menga nayzangni bersan, ovqat ovlarmidim. Mana bolamniki. Yo, bismillah. Keldi mana shu. Futbol maydoni ham bor ekan u bitta. Ha, yonimda bor. Ha, oh my God, benzin bor ekan bu yerda. Hammasini. Temir, Eng muhimi bolani olib ketish. Ikkinchi bolani qutqaramiz. Faqat Kuchayam boltang bormi? Bor. Bormi? Ha, senda qancha qor boltasi bor-da. Bu ovqatlarni kit tez. Uyga kit. Tak, mana bu resurslarni yig'masam bo'ladi. Mayli. Men juda Bugun hujum. ko'p. Hujum bugun. Ha, endi resurslar to'plam boshlayapti. Nima yana bor ekan? Endi borib ket, ilon. Pistolet, ovqatlarni olib ketishim Qoch, qoch, qoch. Bitta urib ketay. Yo, bismillah. Demak, ko'zim qiyshiq. Bo'lyapti. Mana bu ovqatlarni olib ket. Olib ketmoqchiman, dabba. O'zingda ham jon bor, joy. Jon, ha, jonimga tutaman. Ha, bo'ldi, hammasini yig'ishlab bo'ldi. Men esa Ay, ikkita qolib ketdi va mayli. Ikkitaga ana shu cho'tingga tiqib qo'yib bo'ri, ana shu ikkitasini. Yana bitta benzin. Voy billa. O'zimizga qo'ydim, faqat menga kerak. Menga faqat resurs kerak. Faqat Voy, cho'tingga. O'tinglar, o'tinglar, tuzoqni ham maza ko'rmabman. Ochib chiqish kerak-da, ochib muammo. Opa. Problemani iti. Axloq. Men qamoqqa tushib qoldim, voy bechora dedi-ku. Qayerda eshitding bu gapni? A, men senga aytmaganmidim avvalgisini. Sen o'zi ko'rasan. Dabba, men o'zim chiqarib, o'zim Ikkita chiqardim. topshiriq bajarildi. Birinchisi hujum to'xtatildi, ikkinchisi esa beshinchi. E, uni men tugatdim, sen emas. Sen tugatmagan bo'lsam ham nima qildim? Bu beshinchi ro'yxatga qilibmiz. Kallangga uray. Ochib chiq bularni. Uni Ichida qo'shib ketishi mumkin. Menga faqat pistolet kerak. Pistolet menda bor. Qayerda turganman? Yo'q, yo'q, lekin. O'tib yuboribman. Yuring Alfa topishga. Bu tema, bu tema. La'natdan Ikkinchi bolani qutqarishga ketamiz. S tarafda. S'da S harfini boshlaydi va ismi. S deb bir nimaga aytiladi. Men tushunmayman. Qancha joylashibdi? What the fuck? 5-levelda shuncha. Voqea bu qo'yapti. Bilaman. Hozir bu nima sizdan qo'shaman. Alfa o'zi. Yo'q, yordam, yordam, yordam. Nima bo'ldi? Nima alfacha kulyapti. Alfanga samuska pidagasinga. Nima deding? Snayper dedingmi? Aytsam o'lib ketarding hozir. Omadingga men bor ekanman. Hepin qo'lda aptechka voy. Urib yuborsang urib yubor. Bormi? Ha, bor. Menda ham bor, urib. O'zi. Xo'p, qo'yini qo'shga Ketdik, endi ketdik, to'g'ri ketdik. keladi. Alfa. Qolmadi menda. Su. Ay, yana Ga. Degan bo'lsa, pishirib yeymanmi desam, ha, yo'q, qovib yeyman. O, alfa teri, alfa teri. Yaxshi, alfa teri. Bittada tushdi, bittada. Man uni qo'laman, o'g'li alfa terenga deb, yo'q, qol alfa terenga mayapman. Ertaga bu alfa teri, kallamga yemoqchi. Ustoz Yo'qot. nima? Ana bo'ldi. Kanada tushdi. Hammasini o'ldirdikmi? Ha, ovqatlarni olib ketdi, bo'ldi. Keyin uchinchi bolaga navbat keladi. Ha, mayli, xo'sh. Men joyim to'la. Men meniki hali to'lmagan, ey. Nojiyatida. Men ham ochyapman. Ma ketdik. Aptechka ikkita bo'ldi, ikkita bo'ldi. Ha, bugungi juda oson bo'ldi. Mayli, hammasini yig'ishtir. Men hozir evimda to'la-yu. Dabba. Mana bu yerda temirlar, benzin bor ekan mana bu yerda. Olib ket. O, o'q bormi ekan, o'q. Adem dolda. Alfa kamida, Alfani o'ldirishga. Bo'ladi. Так. Alfani o'ldirishga. Так. Shu menga kechqurun yoqmaydi-da. Ha, kechqurunda itlar keladi. Iting yog'ida uvamiz. Itlar emas, it keladi bitta. Men asalli nisba bor-ku. Va keldi bitta it, keldi bitta it. Kuchugingga. Kuchuk emas, bitta it keldi hozir, it. Itingga. Bu it ismini aytaymi? Ovul degan bitta it keldi. Ovulingga ham, boshqasini ham. Olov yoniga yugursam ham. Ye, Asalli nisba. ye, ye, ye. Брат, qo'ying, shu ishni tashlang. Ovul meni kulyapti. Hozir endi seni ushlamoqchi edi. Ovqatlarni tashlab. Dabba. Alfa terga sen ham tegmadin, men tegmadim senikiga. Avvalgi safar nima qilganing? Bugungi safar tegmadimmi? Hozir men bu ishlash bittasini ishlatdim, ikkinchisini qoldi, ha, mayli. Tegmaysan? Mana bu ovqatlarni chet olib qo'y deyapman. Tegmaysan? Yo'q, tegmayman, tegmayman. Tegsang lekin itsan. O, narsasini aytib tashga. So'ng qaytsin. Ha, bola. Ya bola bilaman. Bola boshidan edi-ku. Bu ham bola boshidan-da. Kallangga ur endi bolalar. Ha, bilangizdan. I, mana bu xip qo'shardi. Xip qo'shadigan. Xip qo'shar. Cho'tingni qisib tur men. Mana bu ham aytmoqchi ekan, nimadir ayt. O, cho'kiga boryapsanmi sen? Ko'ki ham bormi? Ha, ko'ki bor-u. Ha, my god. Ha, ikkinchi bola ham topshiriq beradi. Ha. Va keyin ularni chapayag'im qilaman. Ha, men esa ikkitasini, sen ikkitasi chapayag'im. Ha. Chapayag'lar Cho'tki qiladilar, chapayag bo'ladilar. Ha, endi uchinchi bolani ham qutqarsak. Chapayag bo'ladi. Ha, to'rtinchi bolani ham qutqaramiz. Ular bizga xizmat What the fuck, uzoqdan urdim, ey. Ular Ke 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 ke, vocha, men tuzoqqa tushiraman seni. Tuzoqqa tushma. Voy, брат, voy, братишка, бля. Лопатки. Ya, hozir pat chiqib qo'yaman mana shu ikkita alfaga qarshi qo'yib, bu Molt quyimi, o quyimi desam, Alfa ke, bu yerda tekinga butkal sotilyapti. Alar Бля, yonimda ikkita аптечка m bor edi. Asosan ba'zida kelyapsan yoki ta'zimdan kelyapsan. Tushunmadim. Aytqam, yordam ber. Cho'lasan san. Da o'qingdagi hech bolaga tegmaysan. Yaxshi, yaxshi. Men topdim, men senikida Menga tegmayman. hozir ovqat kerak. Hozir ovqat yengib bo'ladi o'zimga. Так, так. U men sening o'yingda ekanman. Уже sen uchun. Uzoqda emasmi? Qiyin. Yonida bitta it turibdi. It demak, u ham xudoning bandasi. Eshigida ko't o'ynab it bo'lib qo'ygan bandasi. Ha, itiga bandasi. Ay, lekin u ham bitta. Ya. Yo, sen mana shu alfa deb qo'ysa. Atam, atam, atam. Qoch, qoch, bir udarda ketasan. Video tugashi mumkin. Qoch, qoch, qish zonasiga. Ye, dabba o'tdan joning battar ketadi-yu. Baba, mana shu yerga. Issiq uyga kir. Mana shu uyda issiq bo'lishi kerak. Kir, kir, kir. Bu yerda muzli devor ham bo'lishi kerak. Muz sandiq. Eshikni och. Ha, eshik ochildi. Dan sal joning ketadi. Oh, la'natda. Ha, mayli, ovqat ham shu vaqt tugaydimi nima? Так, bu yerga suzlam joylashib olay. Ey, bitta jonim bor. Deb olayman. Bo'ldi, boshqa yema. Yesam agar o'lishim mana так. Mana shunda так. Och. Bu sandiqda qo'l chiqsa, men xursand bo'laman. Qo'l. Qo'r kerak Nima tushdi? Ha. Voy, блин. Ha. Omadni bantik. Так. Аптечка yo'q ana senda. Hozir. Girib o'tirasan ekan bari. Mana shu o'zim. Binni ye. Так, yana bitta yesam, mana ko'z. Bo'ldi endi dakota. O'ttiz. Yo'q, yo'q, mana shu. Dapami, spindan o'chir. Do'stlar, shu bilan bizning ikkinchi fasl, ikkinchi qism 99 Night'ning videomizning ikkinchi qismi tugadi. Barcha barchaga xayr.